O'zbek qizlarining ba'zi bir cringe'dan cringe niklarini обзор qilamiz. Pick me qizaloq 001. Hayt, pick meligini ham tan oladigan qizlar oramizda yo'qmas ekan-u, o'zini hammadan zo'rman deb o'ylaydigan крутой qizcha. Bunisini ko'rib, mazza qilib azoblaninglar. Dadaşini erkek qizchasi. Dadosh. Dadosh. Ketdim man bilan tinchitib chiqay. Bo'lmasa ertalab kecha uxlolmayapman, maska qilishadi boru. Endi esa boyagi крутой qizchani dugonachasi дерзкий qizaloq. Oh, stress. Oh my God, stress. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Chunki keyingisida o'g'il bolalarni cringe niklarini обзор qilamiz.